korporativ madaniyat degan terminni eshitgansiz. Maymun eksperimenti bor, bilasiz, maymun bilan banan eksperimenti. İkkita maymunni bitta qafasga solib, tepasiga banan qo'yishadi. Tez-tez aytib beraman. Bananga maymun tashlansa, bu yerdan suv sepishadi. Keyin suv sepadi, oxiri charchaydi maymunlar. Deydi, hozir yana bananga tashlasam, suv sepadi deydi. O'tirib olishadi. Keyin bitta maymunni bittasini olib, yangi maymun olib kirishadi. Tabiiyki, yangi maymun bananga tashlanadi. Ali eski maymun uni ushab qoladi. Olsang, bananga tashlasang, bizga suv sepishadi, ushab qoladi, oxiri ham u ham zerikadi, o'tiradi u ham. Keyin eski maymunni olib chiqib qo'yishadi. Yangi maymun qoladi. Endi yana bitta yangi maymun olib kiradi. U ham tabiiyki bananga tashlaydi. Tashlayotganda eski u ham yana bitta maymun, bu bitta oldingi maymun ushab qoladi. Lekin nima uchun ushab qolayotganligini bilmaydi. Ushab qoladi, tashlayman desa ushab qolaveradi. Chunki uni ham ushab qolishgan edi. Lekin suv sepgan paytida u bo'lmagan. Mana mashin korporativ madaniyat deydi. Jarimani shunga o'xshatish mumkin. Banan bu siz xodim qilish mumkin emas bo'lgan ishlar bo'lsa, bu yerda suv sepishni jarimaga o'xshatish mumkin.